Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli quvolilar hamda shafyorlar. Farg'ona viloyati Quva tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'limi katta inspektori kapitan Hamroyev Farruh akani tashabbuslari bilan bugun biz ommaviy axborot vositalari vakillari hamda jamoamiz bilan birgalikda Farg'ona viloyati Quva tumanida ichki ishlar organi to'g'risidagi 9-moddaga asoslangan holda ochiqlik va shaffoflik prinsipini ta'minlagan holda hamda prezidentimizning ochiqlik va shaffoflik prinsiplari asosida yo'l harakat xavfsizligi xodimlari bilan birga hamda hamkorlikda yo'l harakat qoidalariga doimo amal qilgan, 1 yil davomida qoida buzmagan, qoidali yurgan shaffoflarga yo'l harakat qoidalari kitobini topshirdik. Bizga bunda yaqinda yordam bergan yo'l harakat xavfsizlik xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Hamda hammalaringni yo'l harakat qoidalariga rioya qilib, kelgusida yo'l transport hodisasini oldini olish hamda yuzaga keladigan muammolarni bartaraf qilish maqsadida yo'l patrul xizmat xodimlari bilan birgalikda hamkorlikda ish olib bordik. Hurmatli aziz quvaliklar, hurmatli shaffyorlarimiz, doimo yo'l harakat qoidalariga rioya qilishlaringiz so'raladi. Albatta, bu ko'rsatuvimizda qoida buzgan haydovchilarni ham chetda qoldirmadi. Yo'l patrul xizmat xodimimiz qoida buzgan haydovchilarga ham chora ko'rib, kerakli bayonnoma rasmiylashtirdi. Protokollar tuzildi. Lekin insongarchilik yuzasidan ogohlantirib qo'yib yuborishlik holatlari ham bo'ldi. O'zlaringiz hozir videoni ko'rib guvoh bo'lasizlar. Insongarchilik yuzasidan qo'pol qoida buzarlik bo'lmaganligi sababli yo'l patrul xizmat xodimlarimiz ogohlantirish bilan ham cheklandilar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Doimo yo'l harakat qoidalariga rioya qilinglar. Alo, qanaman. Qabul, qabul. Assalomu alaykum. Yo'l patrul inspektoriga tashlangan qo'ng'iroq. Qachamasiga hujjatlarimiz joydan o'tgan ayb bo'yamiz bilan. Siz bilan bo'lgan muloqotimiz bo'lganiga yozib olinmoqda, hurmatli haydovchi. Xizmatimizni ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda ham joyda olib olmoqdamiz. Harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida maqsadimiz faqat haydovchilar bilan qoida buzarliklariga aniqlab, qoida buzarlik bo'yicha sizga ma'muriy qoidaga rasmiylashtirish emas, ularni avariyalarni oldini olish, harakat xavfsizligini yo'llarda ta'minlash. Shunda hujjatlarni bilan tanishib qolamiz. Haydovchi guvohnomangizni bering bo'lar. Jasulov Azimjonaga juma bo'yicha Quva tumani Mozorpayda yashaysizmi? Xo'p, jarimalarimiz yo'q. Harakat davomida xavfsizlik amalidan foydalanyapsiz. Namunali haydovchilarga yo'l harakat qoidalari. Sizda foydalanish uchun nabiralarga, farzandlarga ham tarbiya qilsangiz bo'ladi. Foydalansa bo'lsa-da. Davolanish bo'yicha e'tirozda yo'l harakat qoidalarini foydalanish uchun kitob topshiryapsiz. Xo'p. Mana haydovchilik guvohnomasi. Qoida buzmagan ekansa, namunali haydovchi ekan. Shunga biz haliga maqsadimiz faqat harakat xavfsizligini ta'minlash yo'lida bandida oldini olish. Shu maqsadda tashabbus qilib sizga yo'l harakat qoida kitoblarini taqdim qilamiz. Salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Qo'qon inspektoriga tashabbus. Sizlar bilan muloqot qilib, kameraga yozib olmoqchi bo'lmoq edingiz. Ma'lumot hujjatlarimiz tanishib qolamiz, aka. Qanday shuvonamiz? Transvostingizni qayd etish bo'lmoqchi. Ana hurmatli kuzatuvchilar, hozir ko'rib turibsizlar, ayni daqiqalarda Quva tumanida O'tkir aka bilan birgalikda Gay akamizni birgalikda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida shaffoflar bilan suhbat jarayonidamiz. Imkon qadar sizlarga shu yo'l o'tamiz. Namunali haydovchilarga ya'ni 1 yil davomida yoki mana harakat xavfsizligiga amal qilib, qoidalarimizga amal qilgan shaffoflarimizga mana bunda yo'l harakat qoidalari kitoblarini topshirish jarayonidamiz. Faqat namunali haydovchilar. Qoida buzib, to'liq sudga oldamiz. Harakatni buzganlarga emas bu. Sudga oldamiz, kelaver. Shaffoflarimizga yo'l harakat qoidalari kitobini mana topshirish. Yo'q, mashinadan beraman. 100% qonunlarimizga amal qilgan shaffoflar.
خب مدت اتکن قرض دالیلارم از جوا که نه نام ده تکرار یه قرض دالیلار خود بزرگی دارم یک نوش نمیده سورت هم از اون داخلیم خورمان داده چیز سبنه مورد ملاقات از عمر اخوار پاسته لبنم هم که دال بال مخه خود بزرگ این نام ده تکراری ساده کمه گلده نمونه لحده چلرگه یورهای یک خواده لربوچه foydalanish uchun kitob topshiramiz. Xizmatimiz faqat qodirlarni aniqlab yozish emas, haydovchilarni ro'yxatga olishroq xizmatda foydalanish harakat davomida o'rganib foydalanish bo'yicha sizga topshiryapmiz kitob. E'tirozingiz yo'qmi? Yo'q, e'tiroz yo'q, rahmat. Sog' bo'ling, og'ir, xush bo'ling. Mana hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rdilaring, Spark haydovchimizga ham keyingi kitobimiz topshirdik. Sababi yo'l harakat qoidalariga doimo to'liq rioya qilgan ekan. Mana hurmatli kuzatuvchilar, hozirda agar trotuar bo'lsa Assalomu alaykum. Bizning mashinamiz qatnaydi. Ko'rib turibsiz. Yangi bozorimiz o'zi bo'lganiga yozib olmoqda. Qoida buzarligi bormi? Ko'chadan tanishtiradi. Agar qoida buzarligi bo'lmasa, namunali shofyor bo'lsa, mana bunday yo'l harakatini topshiramiz. Bu nima deydi? Maqsadimiz faqat jarima tuzish yoki bir haydovchilarni chidirib olish emas. Bu harakat xavfsizligini oldini olishga hammamiz birdek mas'ulmiz, chunki siz ham haydovchisiz. Shu maqsadda ana shunday kitoblarni topshiramiz, o'qib o'zlari uchun o'rganib oladi. Qo'lda buzarliklari yo'q, hujjatlari joyida. To'lamagan qarzdorliklari yo'q. To'lamagan qarzdorliklari yo'q. Muddat o'tgan qarzdorliklaringiz ham yo'q ekan aka. Xo'p, xizmatimiz ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda hamkorlikda olib borilyapti. Ha? Nomida qoida buzmagan. Ha, mana haqiqatdan foydalanyapsiz. Namunali haydovchilarga foydalanish uchun yo'l harakat qoidalari bo'yicha kitob sizga qo'llanmasi foydalanib, shuni o'qib, takrorlab qoidalar, yo'l belgilari hammasiga amal qilib yuborsangiz, mana hujjatlar. Aka, farzandlaringizga ham o'qiting agar bo'lsa. Hozirdan olib boraverish yo'l harakat qoidalariga amal qiladi. Mana, sog' bo'ling, yaxshi. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, mana ko'rib turibsizlar. Hozirda qoida buzmagan haydovchilarni rag'batlantirish bilan ayni daqiqalarda rag'batlantirish bilan mas'ulimiz nima deydi? O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi qarorlari. Qonunni buzmagan haydovchilarni rag'batlantirish ham kerak. Farg'ona tipik. Assalomu alaykum. O'tdi. Ispitasiz bilan charchabas qolmadi haydovchi. Rahmat. Hujjatlaringiz tekshirib turamiz, va. Ismingizmi? Ishonchnomada boshqalar ekansiz-a? Bo'ldi. Haydovchi guvohnomangizni yo biometrik pasportni bersangiz bo'ladi. Tarjimasim aka, sizga yaxshi. Hurmatli haydovchi, hozir siz bilan bo'layotgan muloqotimiz bo'yicha kameraga yozib olmoqda hamda ijtimoiy tarmoqlarga joylashtiriladi. Hozirda xatti-harakatingiz bo'yicha hech qanday qoidabuzarligingiz yo'q. Harakat vaqtida yo'l harakat qoidalari 9-bandi, ya'ni xavfsizlik kamarini taqib harakatda to'g'ri kelyapsiz, o'sha sababli to'xtatilyapsiz hamda planshet yordamida sizni elektron tekshirilganda yil davomida hech qanday qoida buzmaganligingiz aniqlandi. Namunali haydovchi sifatida sizni yo'l harakati kitobi bo'yicha kitobini taqdim qilamiz sizga namunali haydovchiligingiz sababli. Bu blogerimiz, ism familiyangiz aytib o'ring. Amirbek Iqboljon aka, jamoat nazorati adminiman. Quvvat tumanida ijtimoiy tarmoq bo'yicha yoritib yuradigan shaxs hisoblanadi. O'z sababli ular tashabbuslari bilan ayrim haydovchilarga yo'l harakat qoidalarini buzmaganligi sababli yo'llarda yo'l harakat qoidalariga doim amal qilganligi uchun yo'l harakati qoidalari kitobini rag'batlantirish tarzida taqdim etyapmiz. Hurmatli haydovchi, marhamat. Xo'p, rahmat. Oxir, yaxshi bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.
xavfsizlik kamarini taqib harakatingizni yana boshlab olasiz. Oqil, sog' bo'ling. Aka farzandlaringiz yo'q deng. Yaxshilik hammasi. Hop. Davolatyapsiz. Ozaramiz agar planshetda hech qanday bir jarimasi yo'q, o'tib ketgan qarzdorlik yoki foyda buzarligi bo'lmasa, bu haydovchimizni ham rag'batlantiramiz shunday kitoblarni. Agar endi o'tib ketgan qarzdorligi bo'lsa, pasport yoki ID kartasi. Nima deydi? Hamma qonun oldi, birdek javob beradi. Qonun ustuvor, jazo muqarrar. Assalomu alaykum. Hurmatli haydovchi, sizni hozirda harakat vaqtida yo'l harakat qoidalari 9-bandi xavfsizlik kameradan foydalanib, to'g'ri yo'l harakat qoidalarini buzmasdan harakatlanib kelganingiz sababli to'xtatyapmizda. Sizni hujjatlaringiz tekshirish davomida elektron baza orqali tekshirilganda sizda yil davomida hech qanday xatti-harakatingiz yuzasidan yo'l harakat qoidalarini doimo amal qilib harakatlanganingizni bilib turib, sizga kichik bo'lsa ham yo'l harakat qoidalari kitobi rahbarlantirish tarzida taqdim qilinadi. Kelgusida yo'l harakat qoidalarini buzmaslikka va oila a'zolaringizga, farzandlaringizga yo'l harakat qoidalarini tushuntirishga nevara-evaralar bo'lsa, bog'chaga borishda hushyor bo'lib, nevarasini ushlab qo'lidan olib borishga, yo'l chetida harakatlanishga bir o'zidan nima chiqib, hissa qo'shib gapirib o'tsa bizga ma'qul. Sizga nisbatan hech qanday chora ko'rilgani yo'q, har bitta hujjatlar joyi bo'lgan o'z sababli oqil salomat bo'ling. Yaxshi etib oling. Yaxshi maga hammasi, xushvoli yaxshi maxir. To'g'ri bo'ldi. Hayla aka, tinch bo'ling. Qonun qoida buzmasangiz shuda mana. Hay loy maga. Loy, rahmat, tinch bo'ling. Mana hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaring ko'rib guvoh bo'lsangiz, sizning da'vat so'zlarimiz ham bor ekan, hozir foydalanamiz. Sizga ham rahmat aytib ketdim. Biz ham bo'lsamiz, bundan ancha davom etamiz, ketdik. Sitavor qo'yib to'xtasa namunali shafiyo. Salom alaykum. Salomat. Yo'l harakat qoidalari 3-bandi, ya'ni yo'l chizig'ini bosib harakatlanyapti. Chiqish davomida. Ha, yaxshi bo'lsin, sekin. Assalomu alaykum. Tarjimasiz. Yo'l harakat qoidalari 3-bandi, ya'ni yo'l chizig'i bir ust sirasini bosib harakatlanib qayrilyapti. O'tdimmi? Albatta. Yo'l mashinalari bo'lindiki? Undan oldingi mashina mana rasmiylashtirib jo'natildi. Keyingisi siz, keyingisi mana 500 so'm transport qilasiz. Albatta, har birtasini rasmiylashtiryapman. Yo'l harakat qoidalari 3-bandi uzluksiz chiziq ikki falasali stratsiya hisoblanadi. Uni bosib harakatlanishga ruxsat etilmaydi. Siz harakatingiz markaz svetoforidan qayrilib olishga haqqingiz bor edi. Shuni siz to'g'ridan-to'g'ri harakatingiz davom ettirib, keyin qayrilib kelsangiz bo'ladi. Balalaringiz yo'q bo'lgan, mana hozir yaxshi transport vositasini sozligiga uy javob berasiz-da. Kelgusida yo'l harakat qoidalariga doimo amal qilib harakatlaning. Marhamat, 294-chi modda huquq bo'lish majburiyati, taklif shikoyat e'tiroz bildirish huquqiga egasiz. Imzo. Qanday qo'yiladi bu? Ana to'r burchak ichiga imzo qo'yasiz. Mana qo'limdami? Albatta. Pasportdagi imzoingiz qo'y. Hammasi salomat bo'ling. Xo'p, bo'ldi. Xavfsizlik kamarini taqib harakatlaning. Assalomu alaykum. Viloyat yo'l patrul xizmati inspektori Sabir va charchamasiz. Harakat vaqti yo'l harakat qoidalarining 3-bandini buzyapsiz, hurmatli haydovchi. Hurmatli haydovchi, nima sabab bu? Yo'l harakat qoidalarini bilmaysizmi? Bilaman. Bilsangiz nimaga uzluksiz yo'lasidan qayrilish va bosib harakatlanish mumkinligini bilasizmi? Bu sababli sizga buzilish tufayli ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 108-chi moddasi yo'l harakat qoidalari 3-bandi bo'yicha ma'muriy protokol yo'l chizig'i bo'yicha ma'muriy protokol rasmiylashtiraman. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 94-chi moddasi huquq bo'lish majburiyati taklif shikoyat e'tiroz bildirish huquqiga egasiz. Mana bu yerda imzo qo'ying. Ma'muriy amaliyot bo'limiga kirsangiz, qayerdansiz? Sharxon. Sharxon tuman ma'muriy amaliyotiga yoki Qo'qon tuman ma'muriy amaliyotiga kirib qaror qilib, faoliyatimga qarshilik qilyapti. Iltimos, mana ijtimoiy tarmoqlar ham chetda, e'tiroz bo'lsa meni qo'llaringiz. Shu holatda burilib kelyapti. O'tirib oling, marhamat. Mana bu yerga imzo qo'yasiz, 294. Qo'lni qo'yinglar. Kelgusidagi yo'l harakat qoidalariga doimo amal qiling. Assalomu alaykum. Inspektor Sabirman, charchamasmi? Hujjatlaringiz, marhamat, tekshirib qo'yamiz. Marhamat. Bu tumani bulg'ular tomonidan rag'batlantirish tarzida, haydovchilarga yo'l harakat qoidalari kitobi taqdim qilinyapti. Yana o'zlarining ustida ishlashi nima sababli?
Sug'urta markazlariga kirib, qildirib olasiz. Hozir sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qo'yaman. Sizga nisbatan ma'muriy jinoyat to'g'risida kodeks 135-chi moddasi 1-chi qismi tartibida ma'muriy bayonnoma majburiy sug'urta polisingiz muddati o'tib ketganligi sababli. Marhamat, 294-chi modda huquq bo'lish majburiyati yoki shikoyat e'tiroz bildirish huquqiga egasiz. Elektron tarzda imzo chekib olasiz. Assalomu alaykum. Inspektor Sobirman, charchamayapsizmi hurmatli haydovchi? Harakat vaqtida xavfsizlik kameradan foydalanmayapsiz. Bu yo'l harakat qoidalarining 9-chi bandi buzilishi bo'la. Hujjatlaringiz marhamat. Avtomobil kim edi ishli? Davenistan? Birinchi davenistan. Akajon mehmon ekansiz. Kelgusida yo'l harakat qoidalariga doim amal qilib, xavfsizlik kamarini yechmasdan harakatlaning. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Tasavvur men chaqirasan, hurmatli haydovchi. Assalomu alaykum. Xabar oldi. Hujjatlaringiz. Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat. Nima xavfsizlik kameradan foydalanmayapsiz? Buni foydalanmayman. Yo'q, hech qo'rqmayman. Azizjon men kesmiz? Azizxon. Azizxon. Nima sabab bagajon yo'l harakat qoidalarining 9-chi bandi bor. Bu xavfsizlik kameradan foydalanish. Avtolu kim edi ishli akajon? Abrorjon edi ishli. Bu xat harakatingiz to'g'rimi akajon? Aka o'zimiz kelib ishlayapmiz, aka. Yaxshi, men sizga tushuntirib beraman. Marhamat. Yo'l harakat qoidalarining buzilishi. Ma'muriy jinoyat to'g'risida kodeks 128-chi moddasi. Ortishdan olib harakatlanish transport vositasiga 7tadan ortig'i mumkin emas. To'g'ri, to'g'ri. Bu mumkin emas. Tushundingiz-a? Odamni yetib. Yo'l harakat qoidalari 159-chi bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiryapmiz. Telefon raqamingiz, marhamat. İkita qoida buzarlik bor. Xavfsizlik kamarini o'zi bo'lsa ham, men navbatga ochmay tarmoqqa xudo qo'yiladi. Kelgusida yo'l harakat qoidalariga doim amal harakatlanasizmi? Kelgusida qanday qoida buzarlik? Oddiy xavfsizlik kamari, yo'l chizig'i, avtotransport vositasi ortiqcha odam olib harakatlanishi nisbatan har to'sganimizni rasmiylashtirib qo'ysak xato bo'lmasmikin? Anaqa? Mana inobatga olasiz buni. Kelgusida akajon yo'l harakat qoidalariga doim amal qilib, harakatlanib, maqsadga muvofiq bo'ladi akajon. Oqil yaxshi bo'ling, salomat bo'ling. Mana hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash maqsad. Faqat bu yerda haydovchilar jarima to'rtish maqsad bo'lmadi. Yo'l harakatining xavfsizligini ta'minlash maqsadida inspektorimiz Damas'ni ogohlantirish bilan qo'yib yubordi. Kelgusida hammamiz shaffyormiz-da, hammamiz yo'l harakat qoidalariga amal qilib yashaganimiz yaxshi. Yaxshilik yaxshi bari.